Onasi, o'zim orzu qilgan mashinani olgani ketyapman. Bitta duo qilib qo'y. Qizuvsiz-de. Bo'laqa, bo'laqa. Sani duoing ijobat, onasi. Iloyim erimni o'ylagan niyatlariga yetkazgin. Hech kimdan kam bo'lmasinlar. Allohu akbar. Vau, gap yo'q. O'zim orzu qilgandek mashina ekan. O'rtoq, boshlang'ich to'lovi ham arzon ekan. Qo'lingdagi pul ham bemalol yetar ekan. To'g'ri aytasan, o'rtoq. Rostdan ham zo'r mashina ekan. Onasi, voy onasi, chiqa qol bo'l, chiq. Labbay. E, chiqa qo'y. Adasi, olgan mashinangiz qani? Mashinami? Mana. Dedim. Adasi, nima o'zingiz orzu qilgan mashinani olmadingiz? Onasi, to'g'ri. Odamlarni eriga o'xshab sani kafema kafe olib yurolmayotgandirman. Zo'r zo'r kiyimlar olib berolmayotgandirman. Bir xil erlarga o'xshab mashina haydatib qo'ya olmayotgandirman. Hozircha qo'limdan kelgani shu. Men uchun san xursand bo'lsang bo'ldi, onasi. Men siz bilan yashab, haqiqiy baxt nimaligini bildim. Siz kuchli erkaksiz. Boringizga shukur, adajonisi. Rahmat. Eng go'zal sensan.